Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Mana xudo xolasa bugungi safarimiz Surxondaryo viloyati Denov tumaniga. Qo'shimchasiga Qarshiga, Chiroqchiga, Dehqonobodga xudo xolasa bejetga qilamiz, chipochilar beramiz. Mana yo'llarni ko'ryapsizlar, o'ta yaxshi mana. Qorlar, tog'larda faqat yo'llar mana toza, yaxshi. Xudo xolasa Qarshidan, Samarqanddan, Surxondaryodan sohaga qiziquvchilar bo'lsa bemalol telefon qo'yasizlar. Ko'rishib, gaplashishimiz mumkin. Shami kungacha xudo xolasa o'sha yerda bo'lamiz. Xudo xolasa, Tolib aylanib, kitob pervarlarga tushib kelamiz. Bu biznes bilasizmi, ham tijorat, ham sayohat deyilgan. Mana sotilyapti. Bu yerga musan sezoni boshlandi, xudo xolasa. Chuvalchilarda ham mana sezoni boshlandi. Rossiyada bu videoni ko'p yangilar emas. Nimada musan kelgan bo'lsa, bemalol telefon qo'yinglar, mana shu sohani o'rgatamiz chiroyli qilib. E'tiboringizga rahmat. Hamma ishlarga Alloh foyda bersin. Mana quyosh ham chiqib ketdi mana.